Rizpial to'qnashu, 10 raundlik jang. Hakamlar: Sobirjon Hakimov, Islomjon Rahmonov, Ismoilbek Shoismadov. Referee: Hamidjon Sultonov, Qozog'iston. Demak, muhtaram do'stlar, ko'p burchakka taklif etamiz. Diqqat qiling. Jamshid Bek. Va uning raqiba qizil burchakka taklif etamiz. Fazliddin G'oyibnaz. Demak, azizlar, e'tiboringiz markazda 10 raundlik main event asosiy jang. E'tiboringizni ko'k burchakka qaratamiz. Sportchi 33 yoshda, bo'yi 174 sm. Natijasi 11 g'alaba, 8 nokaut. Hamisha navqiron va azam Samarqand o'g'li raqiba azal burchak. Diqqat qiling. Sportchi 32 yoshda, bo'yi 168 sm. Professional natijasi 10 g'alaba, 1 mag'lubiyat, 6 nokaut. Olimpiya o'yinlari chempioni Bekobod o'g'lona Fazliddin Thank you.
Thank you.
Gergi Uşay, İnci Gergi! Jokka, Jokka! Yeah.
Thank you.
красавчик! On raundda barchamizni hayajonga ushlab turgan har ikkala bokschimizga olqishlaringiz olqishlar qo'yamiz. Diqqat qiling, hakamlarning rasmiy natijalari va qarorlarini e'lon qilamiz. Birinchi hakam 99-91. Ikkinchi hakam 96-94 va 3-chi hakam. Nega bor? 99-91 va ushbu uchrashuv g'olibi. Diqqat qiling.